Garip Sayat filmki en katta Cendolisi en yukarı evliya Rulay Fozu mu yoki Tayshan Laoju mu? Garip Sayat filmki Cendoli Payxanbağ'ның ikinci kısmı. Payxanbağ'da 8. orun turduğunu Dali Nyumo Wang Küştüngür kalı deybe. Garip Sayat esirgi qarsak bu yerdeki arıq tergi yok durup Sunukun'un kulda hayat kaldığan hem Sunukun'la uruşqa vaqtımızda bire alaydı en güçler işletmeyi durup Sunukun'u tenkil alaydıgan birden bir alvasdı del muşu Dali Nyumo Wang. Qarsanlar bu Sunukun bilan Jubaji ikisi bir vaqtni tankilanmaydi. Hatta oxirida Noja kelib üçü birlashib, aram tanglashida buni yana o'ltirolmaydi. Endi bu yer Dali Nyumo'ning bevosita erishdiki bir avliya, bir butsat va unda ariqdagi yo'q. Bu ekscha bu yer Ejdarsha bu avliyalar bilan bu qatorchay o'ynaydigan ilm biri mendaq munosib va bir alvasdi. Ham bu Kaladi va G'arib Sayatki baxtli darisi eng yuqori obrazning birisi yolg'iz alvaslining ichida emas, avliyalarning ichida mushu. Masalan, buning xotini va qonunliqchilar hammadan e'tirof qildigan Teshangunju Farizat xotini va buningdan bo'lgan va Xunxayr qizbachligining balisi va yana tek oyat Xulijing Shawsansi va buning minidigan bog'ma mashinasi va karamet katta alvaslimav. Navad bana ama şu Garip Sayatda qaysi obrazga kimga o'zgarishni xohlaysa deb qalsa, men Dali Nyumo Wang buldum. Endi bu Dali Nyumo Wangni Sunukunga o'xshashlar Puti Laozuning shogirdi. Ya'ni Sunukungdan burunqi shogirdi. Shuning uchun bu 72 xil o'zgara oladi. Ham buning Sunukung o'tma o'xshash mushuningdek bir gurjisi bor. Buning uchun bu payg'ambarda Dali Nyumo Wang 8-o'ringa tizildi. Endi 7-o'ringa tizilgan bo'lsa, Jeyuan Dashin, ya'ni odamga mevisining egisi Jeyuanzi. Endi bu Jeyuanzi to'g'riliq nurg'ullarning bildig'ini oz bo'lish mumkin. Biz ko'rgan Turkiya teatri qarsak 9-qismda bu yerda Jeyuanzi endi chiqdi. Chiqiblar bir erishda bir qatorchayga mangdi. Bu mang'ash o'zining haliqi ikki shogirdini chaqirib deydi. Bugun men erishda bir qatorchayga berib kelay. Bugun Mushyadan büyük tang diyardan kelgan tang so'ying degan bir rohib o'tidi. Pong'yachan qarsam tunugima davanchang chaqbalakdan chiqarib qo'yibdi ekan, bugun chuqum shay keladi ayqachon. Bu kep qalsa ubdaraq bir may sharab kavab tavuzli bilan bir kutib olinglar deydi. Ular desa buni shogirdlarim dedi, "Voy ustoz, bu degan bir budda muxlis rohib tursa, biz degan dojo tariqatchi tursa, nimkarimiz o'tazlar desa, sizlar bilmaysizlar. Bu Tangsin degan qayta to'ralgan Jinchuanzi, ya'ni Rulay Fozuning ikkinchi cho'ng shogirdi. 500 yıl burun bir Amitabh Buddha bilan G'uljidagi bir chaqchaq surunda o'ltirgan vaqtda tang o'ltirib chaqchaq qilishib qizigan bu surni Esam Kamilning badina qizigan surunti bu. Mush ag'indachilik yuzasidan bu qasrimizning oldida o'tgan ekan, bir choy tutib mehmon qilib qo'yildi batma deydi. Demak, 500 yilning oldida Rulay Fozuldan bir surunda o'ltirib qo'pishwa deganning o'zi ma avliyaning yomonligining birinchi uchuri. Buning kamolat yetgan bir avliyo ekanligining uchurlari har qadamda chiqib turdi. Masalan, qasr kirib bo'lgan kim tag'inda qarshi osmon zamin degan xatli va shuning bilan bu so'raydi. So'rsa bu yerda ham po'gap chiqadi. Uning kayindan unda ustozning chiqsin degan kimga bir ko'rib baqilsa en po'gap mushadish qudu. Ustozimiz Jeyuanzi muqaddas Palak izzati sultonining 9 qitim taklif qilishi bilan yuqori qutbol aqvonidagi Milu sariga Kamoliddin leksiya so'zligi ilgatdi. Hashti jubo qilib qolsa, mashqadi kitoblar fiki o'ynab qolamiki. Bu gapni anglab Sunukunning tushlari dim bo'lib ketdi. Po degan ma'atadigan tursam, po qandash avliyo azamsa jonni tunmaydigan odam yo'q tursa, ma ikkisi po deganni g'uljilikdan bak otadigan oliy maktabdash Juayya dedi po degan kasbni o'qigan balla o'xshaydi ma'lum. Mushundaq izzat ikrom bilan taklif qilganning o'zidan bu yerda Jeyuanzining qanchalik kamolatga, hurmatga sazovor bir avliyo ekanligi chiqadi. Bu yerda Jeyuanzi qiziqadiganlar meni Guanju qo'ysanlar kashti jiboda tafsiliy so'zlab berman. 6-o'rin turdigining Guayim Pusayining avvallik suara bu satva. Garip Sayat film ichidagi tilg elingan ko'rinishi eng ko'p avliyo bu satva. Dal mush Guayim Pusa bu hammamizga eng tunishli avliyolarning birisi. G'arbga nomakil safar jarayonida Sunukunga eng ko'p yordam qildigan, Sunukung tankilanmagan alvasini eng ko'p aktidigan, masalan, birinchi bo'lib chiqadigan alvas Qorayiq, uning kayindan Qizilboshli Tugunak, yenilik Beli qalbasi ishqib qadamda bir Sunukunga yordam qilib turdi. 3 dona nijotlik mo'yinini mush ata qildi. Tangsin bu yerda Sunukungni boshqaramaganda mayliqi 6-chambarakni mush Guayim Pusa bekitib, mushmalik maxfiy shifrni Tangsinga o'yitib qo'ydi. Endi bu xislatlar taqqa chiqsimi, Rulay Fozuning yendila buningki o'ng qo'l vaziri deb qo'ymizmi? Da mushavir bo'lib o'ltirdi.
bu erish ordusiga chiqsin, Yorun Sultan o'z oldiga chiqib kutib oldi. To'g'ash bazmasiga nihoyat hurmat bilan taklif qilindi. Undaqda bu avvallik Suvara Butsatva kimning shogirdi? Nima uchun shunday xislatga va hurmat ega bu? Mazmunning davomi qiziqadigan do'stlar, meni qo'shib berishni unutib qolmanglar. Payg'ambarning davomini keyingi sonda davomli so'zlayman.